30 iyundan boshlab Markaziy bank tomonidan yangi ko'rinishdagi 100 rubllik kupyuralarning ko'rinishi ijtimoiy tarmoqlar orqali e'lon qilindi. Videoni batafsil tomosha qilish uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Rossiya Markaziy banki nominal qiymati 100 rubl bo'lgan yangi banknotani muomalaga chiqardi. Mazkur suratlardagi kupyuralarni agar siz uchratsangiz, hech ikkilanmasdan olib foydalanishingiz mumkin. Ekranlaringizda avvalgi eski kupyuralarni sizning e'tiboringizga taqdim etyapmiz. Ekraningizda ko'rib turgan kupyurangiz 1997-yildan beri hozirgi kungacha muomalada bo'lib kelmoqda. Hurmatli tomoshabinlar, ushbu videorolikka like bosing va barcha musofirda yurgan tanishlaringizga yuborib qo'yishni unutmang. Azizlar, sizlarga ishonchli va arzon aviakassa xizmatini taklif etamiz. Rossiya davlatlaridan O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Turkiya va boshqa davlatlarga arzon aviabiletlar mavjud. Shuningdek, Rossiya davlatida o'qishga kirish niyatida yurgan hamyurtlarimizga ham yordam beramiz. Murojaat uchun telefon +7 kodi bilan 905 783 48 33. Unutmang, biz sizga eng yaxshisini tavsiya qilamiz.